Assalomu alaykum. Magazinimiz подписчик lari, boshlang'ingiz xayrli, barakatli bo'lsin. Xudo xolasa, bugungi обзор imiz вообще zo'r, sizlar kutmagan обзор bo'ladi, xudo xolasa. Bugungi videomiz sizlarga вообще zo'r, foydali bo'ladi degan umiddaman. Nechun desa, bilasizlar, bu yon tarafimiz eldimiz issi, issida bilasizlar, маёвка ga ketadigan сезонный boshlanadi уже. Shu uchun bizada шортик larimizdan assortimentlarimizni aytganmiz, xudo xolasa. Bir qator o'zlaringiz bir baho beringlar bu narsalarga. Har xil variantidan aytgan qo'yibmiz шортик larni. Kaltasi deysizmi, uzunroqi deysizmi, xullas, yoshi katta, великан mijozlarimiz uchun ham шортик larimizdan assortimentlarimiz ko'p, xudo xolasa. Esa обзор imizni boshlaymiz. Videoni маёвка ga boramiz degan joylarga tez yuborib tashlaymiz. Nechun desa, ular ham bexabar qolmasin, xudo xolasa. Ko'rib turgan расцветка laringiz, o'zingiz bir baho beringlar bu narsalarga. Xullas, bahosi 140, 130, 120 ming so'm chiqarib qo'yibmiz bu narsalarni, bilasizlar. Sizlar uchun, YouTube kanalimiz подписчик lari uchun вообще нереал bahoda, xudo xolasa, qo'yib beramiz. Ko'rib turgan расцветка larni ketdi. Ochiqchasini qisqacha aytib tushuntirib o'tamiz. 80 ming so'm, 80 ming so'm buni modelimiz ham. Bom 80 ming so'm olingan bo'lsa bo'lsin, bizani xalqimizdan bo'lsin. 80 ming so'm bu modelimiz ham 80 ming so'mdan. Keyin navbatdagi расцветка ni o'zlaringiz baho beringlar bu narsani durishini. Qaranglar, material вообще zo'r. Kaltaroq modelda bo'ladi bu narsamiz. Ham keng qilib ishlangan variantda bo'ladi. Bu ko'rib turgan razmeringiz 50 razmer bo'ladi. Razmerlari 48 dan 54 tadan chiqadi bu modelimiz. Keyin navbatdagi modelimizdan bir qator e'tibor beramiz. Razmerlari ko'rib turibsizlar, seli, seli, seli turibdi. Доставка bo'yicha pastdagi nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz. Доставка miz Urganch shahri bo'yicha бесплатный bo'ladi, xudo xolasa. Lekin расцветка zo'r lekin. Shunga qaranglar, bu modelimiz o'zlaringiz baho beringlar. Mana. Xolos, bu расцветка si. Bu расцветка ni цвет ini bir qator sizlarga tushuntirib o'tay. Mentol цвет desangiz, mentol цвет emas, темный цвет desangiz, темный emas. Xullas, необычный цвет lardan ham aytganmiz. Bu modelimiz ham xushroy цвет lardan ekan, xudo xohlasa. Расцветка lar вообще zo'r lekin. Keyin великан брат larimiz uchun ham zo'r качество da, enlaringizda boyoqligi bilinmaydigan materialda aytganmiz sizlarga. Lekin качество si вообще zo'r lekin bu narsani. Ko'rib o'zlaringiz baho beringlar. Расцветка ni. Xullas, endi qora цвет ham boyni. Qora цвет ham zo'r. Adidas brendidan bo'ladi, xudo xohlasa. Xullas, hurmatli mijozlar, шортик larimizni bahosi 80 mingdan tortib to 110 ming so'mgacha mavjud. Bemalol kelib magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Доставка bo'yicha ham qo'ng'iroq qilsangizlar bo'ladi. Доставка miz Urganch shahri bo'yicha бесплатный bo'ladi, xudo xohlasa. Lekin расцветка lar вообще zo'r lekin bir-biridan xushaylarni aytganmiz, xudo xohlasa. 80 ming so'mdan, 90 ming so'mdan, bu yoqda 100 ming so'mdan, xullas, bor шортик larimiz, assortimentlarimiz ko'p. Bu videomiz sizlarga qisqacha bo'lsa ham foydali, manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash maqsadida va keng tarqalishi uchun bir like bilan zo'ridan, ajoyibından bir komment yozish yoddan chiqmasin. Hurmatli mijozlar, pastda bizning Instagram kanalimiz ham bor. Bemalol kirib Instagramimizdan ham подписаться tashlab qo'ysangiz, eng zo'r yangiliklar va kundalik hayotimizda kiyiladigan eng zo'r yangiliklarni kunda история davomida qo'yib boramiz, xudo xohlasa. Instagramimizdan ham подписаться tashlab qo'yamiz, xudo xohlasa. Bugungi обзор imiz, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Kamina sizlar bilan Dadaxon xizmatingizda bo'ldi, xudo xohlasa. Hammangizni magazinimizga kutib qolamiz. Magazin 136.